qilsang rozi qilgin otangni, ko'ngli ketsa so'yib bergin butangni. Nima qilsang rozi qilgin otangni, ko'ngli ketsa so'yib bergin butangni. Hech bildirma agar cheksang istamni, otang davri yana bo'lg'ay bo'lmag'ay. Otang davri yana bo'lg'ay bo'lmag'ay. Parvarish aylagin mehriboningni, yig'lasa kuydirar istig'foringni. Hech qachon ranjitma ona joningni, onang mehri yana bo'lg'ay bo'lmag'ay. Onang mehri yana bo'lg'ay bo'lmag'ay. Ham bir qo'rg'on bo'lar, tog'a rozi bo'lsa iqboli kular. Tog'ali jigitdan dev ham jilg'alar, bunday suyanch yana bo'lg'ay bo'lmag'ay. Bunday suyanch yana bo'lg'ay bo'lmag'ay. Xolada enaning do'stlarisi bor, shu sabab xolani so'kmas esi bor. Kim uni xo'rlasa elning qasdi bor. Checha xolangdayin bo'lg'ay bo'lmag'ay. Checha xolangdayin bo'lg'ay bo'lmag'ay. Qidirib kelganda uying to'ladi, og'am deb bag'riga seni oladi. Qidirib kelganda uying to'ladi, og'am deb bag'riga seni oladi. Qanchalar mehribon Xudo biladi, amma enangdayin bo'lg'ay bo'lmag'ay. Amma enangdayin bo'lg'ay bo'lmag'ay. Xudodan tilab turadi, farzandlaring ko'rsa silab turadi. Kerak bo'lsa agar jonin beradi, singlingday mehribon bo'lg'ay bo'lmag'ay. Singlingday mehribon bo'lg'ay bo'lmag'ay. Qachon ranjitma og'a joningni, mehribon qadrdon aka joningni. Akangdan ayama shirin noningni, akangday mehribon bo'lg'ay bo'lmag'ay. Akangday tayanching bo'lg'ay bo'lmag'ay. Xotin ketkazadi yurak sherini, chetga chiqarmaydi oilang sirini. Xotin ketkazadi yurak sherini, chetga chiqarmaydi oilang sirini. Mard odam xo'rlamas olgan yorini, yana senga imkon bo'lg'ay bo'lmag'ay. Yana senga imkon bo'lg'ay bo'lmag'ay. Allohim bergan ne'matlaringni, qoshingda suyangan qanotlaringni, tarbiya aylagan farzandlaringni, yana senga imkon bo'lg'ay bo'lmag'ay. Yana senga imkon bo'lg'ay bo'lmag'ay.